Vazirlik Birleşken Milletler Tashkiloti Bolalar Jamg'armasi va Taraqqiyot dasturi bilan hamkorlikda Mono Markaz o'qituvchilari uchun 5 kunlik trening tashkil qildi. Trening tafsilotlari navbatdagi lavhamizdan o'rin olgan. O'zbekistonda yoshlarni ish bilan ta'minlashga ko'maklashish dasturi ishga tushirilayotgani munosabati bilan tashkil qilingan o'quv treninglarda yoshlarga kasb o'rgatish bilan bir qatorda ularda tadbirkorlik ko'nikmalarini ham shakllantirish masalalari muhokama qilindi. Tadbirkorlik ko'nikmalariga bag'ishlangan ushbu dasturning maqsadi 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlarning tashabbuskorligini va g'oyalarini amalga oshirish qobiliyatini rivojlantirishga qaratilgan. Toshkent viloyatida o'tkazilgan o'quv mashg'ulotlarida respublikaning barcha monomarkazlaridan vakillar ishtirok etdi. Seminarlar shunaqangi yaxshi tashkil qilinibdi. Tog' bag'rida, toza havo, har bir viloyatdan ikkitadan mutaxassis kelgan, tadbirkorlik bo'yicha mutaxassislar kelgan. Agar biz bir kichkina bir shaharda, Toshkent shahrida, monomarkazda yoki boshqa joyda bo'lganimizda bunchalik muloqot, bunchalik fikr almashish, tajribalar, har xil fikrlar jamligi bo'lmasdi. Respublikamiz barcha bona markazlardan ikkitadan muallimlarni, ya'ni shu ustozlarni, o'qituvchilarni taklif qilganmiz. 5 kunlik tadbirimiz ustozlar tayyorlash, ya'ni o'sha viloyatlarimizda yoshlarimizga ko'rsatma berish, maslahat berishga o'rgatish. Ertaga bular hammalari borib joylarda 16 yoshdan 30 yoshgacha, ya'ni maktabni bitirib, mehnat bozoriga endi qadam qo'yayotgan yoshlarimizga ko'rsatmalar berish, yondashuvlar berish, ular o'zining iqtidorini qanaqadir bir kashf qilish, ro'yobga chiqarishga mo'ljallangan maslahat xizmatlarini ko'rsatishadi. Misolchi, mana kimdir Samarqanddan, kimdir Surxondaryodan, bular tajriba almashadi, bilim almashadi, bir-birlari bilan tanishishadi. Kimlardir yetakchilik, misolchi, mahorati bor, bir-birlaridan o'rganishadi. O'quv mashg'ulotlari xalqaro ekspertlar tomonidan rivojlangan mamlakatlar ta'lim standartlari asosida tuzilgan 3 qo'llanmada belgilangan yo'riqnomalar bo'yicha olib borildi. Hayotiy ko'nikmalar, tadbirkorlik va kasb-hunarga ega bo'lish kabi yo'nalishlarni o'zida qamrab olgan bu qo'llanmalar mashg'ulotlar davomida ishtirokchilarning ta'limdagi qarashlarini yanada yuksaltirishga sabab bo'ldi. Bu turtki beryapti, ya'ni motivatsiya, stimul. Hazırgı vaqtda su qanday axborot texnologiyalarni yengizu yerde kiritilyapti da. Chet ellerning ham tajribalari almashyapti. Albatta hazır ertang su Nukus monorayına barqamizdan keyin su bizlerde tinglovchilarimiz bor. Tinglovchilarimizga albatta o'z zotlarni ko'rsatib, su hazırgı vaqtda jumis tavuna yoshlarning ham tag'da boshqa O'zbekiston fuqarolarining jumissiz fuqarolarining jumis tavuna ulkan ulus qo'samiz degan umiddaman. Endilikda ijtimoiy tarmoqlarda Telegram orqali bular bilan fikr almashib turamiz. Ya'ni ular juda kuchga ega. Yoshlarni ish bilan ta'minlashga ko'maklashish dasturi Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan 2023 yildan Yevropa Ittifoqining moliyaviy ko'magida Surxondaryo viloyatida amalga oshiriladi.